bestmusic.uz taqdim etadi. Sendan nafratlanaman. Sevgi nima o'zi? Uni bir marta ko'rish uchun har narsaga tayyorlikmi? Yoki uni kulgusi uchun bir dona atirgul bilan sevgi izhor qilishga oshiqmoqmi? Kim nima desa ham, butun dunyo qarshi bo'lsa ham yengishga tayyorlikmi? Qani gapir, jim turma. Ayt, javob ber. Jim turmagin aslo, yuragimda armon tanho. Hayotimda yo'q ma'no, dardga yo'q tur davo. Jim turmagin aslo, yuragimda armon tanho. Hayotimda yo'q ma'no. bestmusic.uz birinchi musiqiy dard tun yana do'stman u bilan negadir yaxshi ko'raman yomg'ir yog'ishini yo'q hikoyaning bu emas ekan boshi faqat unda berkitish mumkin ko'zdagi yoshni derazam ortida ovoz xonadaman go'yoki tabiat menga achinib yig'lar men o'zimga savol beraman tinmay nega ketding meni sira o'ylamay ketma ketganlarda xabar sizni sevaman nahot yolg'on edi o'ylanib qolaman sevaman hamon nafrat bilan do'stlashaman endi armon bilan qaytmayman aslo bilaman qaytmaysan zinhor balki unutgandursan balki baxtli ham dursan qaytmayman aslo bilaman qaytmaysan zinhor balki unutgandursan balki baxtli ham dursan go'yoki tilingda baxtlisan dilda armon xayolingda yo'ling zevs peshoni inson menda yangilaman tragediya Julietta xiyonatkor Romeoman so'nggi biroz boshqacha menga xanjarni Julietta urdi yashayapman u sevgidan nafratlanaman qaytmayman aslo bilaman qaytmaysan zinhor balki unutgandursan balki Sevgidan nafratlanaman.